أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. برچنگیزگه اللهنین مرحمت و آفیت بولسن. قرآن کریمنی بر ختم قلیش مسلمانلر اچون بیقیاس فایده کلتروچی مثال تجارتدر. بو تجارتنین فایدسی کپیسه کپیده، اما اصلو کمیمیده، kasodga ham uchramaydi. Alloh taolo o'zi shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Innal ladhina yatluna kitaballohi fa aqomus solata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabu. Albatta Allohning kitobini tilovat qiladiganlar namozni to'kis ado etib, ba'zularga rizq qilib bergan narsalardan maxfiy va oshkora infoq qilganlar hargiz kasodga uchramaydigan tijoratdan umidvor bo'lurlar. Fotir surasi 29-oyat. Hashr surasining 10-oyati desa shunday marhamat qiladi. Bismillahir rohmanir rohim. Ulardan keyin kelganlar Rabbimiz bizlarni ham bizdan oldin iymon bilan o'tgan birodarlarimizni ham mag'firat qilgin. Va bizning qalbimizda iymon keltirganlarga nisbatan g'illi g'asht qo'ymagin. Rabbimiz albatta sen o'ta shafqatli va rahimlisan. Ulardan keyingi kelganlar deyilganda islom ummatining ilk avlodi, sahobalardan keyingi musulmonlar. Umuman olganda musulmonlarning keyingi avlodlari nazarda tutiladi. Demak, islom ummatining xususiyatlaridan biri shuki, ularning keyingi kelganlari oldin o'tganlarini yaxshilikda yodga olib, haqlariga xayrli duolarda bo'ladilar. Badriddin Ayniy rahmahulloh o'zlarining Sahih Buxoriyga yozgan sharhlarida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xurmo navdasini ikki qabrga suqib turib, shoyat shu sabab bulardan azob yengillatilsa degan hadislarning izohida jumladan quyidagicha yozadilar. Hattobiy aytadi: "Bu hadisda qabr ustida kitobi azizni, ya'ni Qur'onni o'qish mustahab ekaniga dalil bor. Chunki dov daraxtning tasbihi tufayli mayitga azob yengillatilishi umid qilinar ekan, Qur'on azim tilovatida umidvorlik va baraka yanada ulkandir." Ilgari o'lik to'ymasa, tirik to'ymas degan bir naql bo'lardi. Ya'ni o'tganlariga Qur'on xatmlar qildirib bag'ishlatishga ishora qilardilar. Qur'oni Karimni toza qiroat qiladigan taqvoli domlalarga butun xatm, ya'ni Qur'oni Karimni boshidan oxirigacha xatm qildirib o'tgan yaqinlariga ajrini bag'ishlatishar edilar. Ortidan ziroat tijoratlariga baraka tilab duo qildilar edilar. Hozir ham bundaylar uchrab turadi, ammo ilgari ko'p edi. Es bilaman, bobom mashhur olim kishi edilar. Xatmi Qur'on buyurtma qiluvchilar juda ko'p kelishardi. Ma'lumki, Qur'oni Karim to'liq o'qib bitirilganda duo qabul bo'ladi. Qolaversa, Ismi Azam kitob ichiga yashirilgan. Ismi Azam o'qilganda esa har qanday duo ijobat bo'ladi. Ba'zilar bir muhim katta ishlar boshlashdan oldin Qur'oni Karimni to'liq xatm qilib yoki xatm qildirib o'tganlarga bag'ishlatib, ushbu ishi serhosil va barakotli bo'lishi uchun duo qildirardilar. O'sha ish Alloh kitobiga bo'lgan ehtirom va muhabbatning barakotidan, Ismi Azamning barakotidan o'ngidan keladi. Buni ko'zi bilan ko'rgan bu amallarni ko'plab qilardilar va qiladilar. Dunyo va oxirat mulkining sultoni bo'lgan Alloh dunyoviy ishlariga ham baraka berishi aniq. Bunga zarracha shubha yo'q. Har kim ixlosiga yarasha oladi. Avvalo har bir kishi o'zi o'qigani yaxshi, ammo bunga ilmi yetmasa ilmli qori kishiga o'qitgani ham bo'ladi. Ayniqsa Qur'on nozil bo'lgan, barcha amallarning ajri 70 barobariga ortirilgan Ramazon oyida qilinsa, yana ham foydali bo'ladi. Marhamat, xatmi Qur'on haqidagi ajoyib ma'lumotlar batafsil pastdagi birinchi silkiga qo'yilgan.